Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshpo'lat YouTube kanali kuzatuvchilari. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab-quvvatlab turgan aziz insonlar, bu Jannat makon Navoiy viloyatimizning viloyat hokimligi buni yashirganda endi yuramiz. Biz Navoiy shahridamiz. Nega video qilyapman? Bizning Navoiy shahrini bilmaganlar, kelmaganlar bo'lsa kelinglar, ko'ringlar qanaqangi jannat joy ekanligini ko'ringlar degan ma'noda. Yo'limizni chiroyligini qaraganlar, ana menga aytdi. Yo'lingga qarasang bo'lmaymi siyomga qagancha dedi. Ko'rdinglarmi? Ana yo'llarni chiroyligini qarang. Ko'chamizni chiroyliligida endi Navoiy shahrini chiroyli oziralari bor, ko'llar bo'yi. Ular yangi hayot gipermarketlari bor, kelib aylansanglar farzandingizlar bilan mazza qilib oilangizlar bilan dam oladigan xullas shunaqa. Gay akalarimiz bor, bitga o'xshayapti. Mashinasiga qaraganda sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.